Assalomu alaykum, qadrli futbol ixlosmandlari, salomat bo'lsinlar jamiyat sizlar. Chempionlar ligasining finalidan oldingi finali bo'lib o'tdi. Dastlabki uchrashuv albatta javob o'yini bizga intriga qoldiryapti. Chunki birinchi uchrashuvdagi 1-1 hali hech narsani belgilab bermaydi. Hech narsa degani emas. Bir jamoa hujumkor futbol o'ynab, ikkinchisi himoyaviy o'ynaydigan holat ham emas. İki jamoa gol urish kerak. Mehmonda urilgan gol inobatga olinmaydi, ya'ni qiymati yo'q oldingidek. Shu boisdan ham garchi stadion Etihad bo'lsa ham bu klublar uchun, Manchester City uchun ham, Real uchun ham ochig'i maydonning farqi yo'q. Maydonning farqi yo'q. To'g'ri, comeback qilish uchun Real uyida yaxshi natija qayd etishi mumkindir, boshqadir, lekin vaziyat taqozo etgan paytida stadion-stadioniga ham qarab o'tirmaydi. Real ham, City ham. Shu boisdan bugungi uchrashuv hech narsani belgilab bermadi. Bizga faqat bir narsani tushuntirdiki, Manchester City rostdan ham haligi o'z uslubida, o'z repertuarida. Uchrashuvning dastlabki daqiqalari xuddi oldingi yilgi o'yinni, birinchi o'yinni, birinchi bo'limni yodga soldi. Faqat unda Manchester City 2-daqiqada gol urgan edi Kevin De Bruyne. 14'te gol urdu da Chempionlar Ligasida 11'tasini play-off bahslarda kiritibdi. Play-off qiroli desak ham bo'ladi. Thibaut Courtois darvozasini ishg'ol etgan edi. Keyin ham gol urgan, penaltidan gol urgan edi. Umuman Manchester City dastlabki daqiqalarda gol urgani boisdan keyinchalik oson bo'lib ketgan ishi. Birinchi bo'lim 2-0 bilan tugagan, lekin 4-0, 5-0 ham bo'lishi mumkin edi. Sal tashlab yuborganlik hisobiga o'sha Viniciusning mashhur reydi. Bilasiz, u uchrashuv esingizda. Bu o'yin esa aynan o'sha dastlabki daqiqalardagi omad, dastlabki daqiqalardagi vaziyatdan foydalanish bo'lmadi. Umuman bu uchrashuv juda ko'p futbolchilarning to'qnashuvi sifatida yodga tushadi. Ya'ni murabbiylar o'rtasidagi to'qnashuv demagan bo'lardim. Birinchi uchrashuv o'zi hech qachon Ancelotti hamda Pep o'rtasida bo'lsa, murabbiylar o'rtasidagi kurash bo'lmaydi. Ancelotti intervyusida aytib o'tdi. Javob o'yinida hammasi hal bo'ladi. Javob o'yinida hal bo'ladi degani bu javob o'yinida biz katta sahnaga chiqamiz degan. Hozir futbolchilar o'ynab turishsin dedi. Menga yoqqan qarama-qarshiliklar haqida gapiradigan bo'lsam, eng yoqqani bu kutilmaganda hali Carvajal bilan Grealish bo'ldi. Hamma Viniciusni kim yopadi yoki Hollandni kim yopadi deb turilgan paytda dastlabki daqiqalardagi e'tiborimiz mana shu ikki futbolchiga qaratildi. Ular o'rtasidagi to'qnashuv va baribir tajribali bo'lgani boisidan Carvajal ruhan yutib oldi. O'yin tomonidan Grealish juda xavfli, Grealish ichkariga bemalol kirayotgan edi. Dastlabki 20 daqiqalik voy. Courtois darvozasi oldi yonib ketdi. Qip-qizil edi bu tomon haligi. Statistika beriladi, xavfli vaziyatlardan bironta aniq zarba yo'q. Lekin men uchrashuvni kuzatib o'tirgan paytim, tomosha qilib o'tirgan paytim do'stlarimiz bilan endi hozir safardaman. Aytdimki, 20 daqiqagacha yoki yarim soat ichida City gol urib olmasa, keyin baribir charchaydi. Dunyodagi istalgan jamoa to'pni beradi narigi jamoaga yoki o'yinda bir pastga tushadigan minutlari bo'ladi. Ana shu daqiqalar Realning foydasiga hal bo'lib ketishi mumkin deb o'tirgan edim. Va birgina qarshi hujum, ideal qarshi hujum. Hali ham dunyoning eng zo'r qarshi hujum tashkil etadigan klublardan biri Real ekanligini ko'rdik. Chap qanotdan uyushtirilgan hujumni shu boshidan o'sha Kamavinga hamda Modrich ikkisi boshlagan zahoti borku, qiyin vaziyatda edi. Qattiq pressingning ichida edi. Modrich pressingdan chiqib ketish bo'yicha maestro, Kamavinga ana shu maestroning etagida bemalol o'sha katta tezlik bilan katta masofani bosib o'tishi mumkin. Bo'ldi, mana shu ikki futbolchining ayniqsa Modrichning zargaroni uzatmasi, keyin Kamavinganing kirib ketishi, to'pni Vinicius kuzatishi, Vinicius kutilmaganda Edersonning kamchiligini payqashi boshqacha bo'ldi. Boshqacha bir san'at asari bo'ldi. Bemalol shu joyini qirqib olib, qarshi hujumlar mana shunday tashkil etiladi deb futbol maktablariga tarqatishingiz mumkin. Mana shu ikkita to'qnashuvni aytib o'tdim. Kamavinga mana shu chap qanotga o'tgandan so'ng topilma bo'ldimi, atayim bo'ldimi, lekin Realning foydasi bo'lib ketib qoldi. To'g'ri, ikkinchi golda, ya'ni uchrashuvdagi ikkinchi golda Kamavinga asosiy aybdor. To'pni Rodrigoga noto'g'ri uzatib berdi va u yerda bosim o'tkazgan, zo'r pressing qilgan Rodri to'pni olib qo'ydi va Rodrining sa'y harakati bilan to'p ilkaygan deganga keyin Kevin De Bruyne keldi. Endi hozir undan oldingi vaziyat rosa tahlil qilinyapti. To'p chiqib ketganligi, o'sha joyda Bernardo Silva chiqib ketgan to'pni
maydonga qaytarganligi endi bo'ladi, bu bo'ladi va xatoni ham aytish kerak. Men boya Telegram kanalida muxlislar bilan gaplashdim, yozib gaplashdim. O'shanda ko'pchilik foydasi yo'q dedi. Foydasi bo'ladi bunaqa narsalar. Baribir e'tiroz bildirib qo'yaverish kerak. Hakamlar xatoga yo'l qo'yib tuzatib boraverishadi-da. VAR ham takomillashadi. Ya'ni o'sha ozgina kutib turib, u yerda to'g'ri aytishingiz mumkin, Bein Sport tahlil qilib chiqqanda uni, ya'ni uning chizmalari bilan mana shu narsa bizgacha yetib keldi, lekin VAR ko'rmaganda, VAR o'sha joyga kamera qo'ygan, qo'ymagan bilmaymiz. Yaqinda Juventus ishtirokidagi uchrashuvda bitta gol kiritilgan edi. VAR'ning kameralari shunaq qo'yilgan ekanki, bitta futbolchini tushmay qolgan. Bu futbolchi VAR'ga tushmaganligi uchun tahlillarda bo'lmagan VAR xonada va keyinchalik boshqa kamerada kuzatib turib, mana shu xatoni butun dunyoga yoyishgan edi. Shundan keyin Italiyada bitta kamera qo'shildi. Ya'ni butun maydonni eniga bo'lsa ham qamrab oladigan kamera qo'yildi. Ko'ryapsizmi, baribir e'tiroz bildirish kerak, agar nohaqlik bo'lgan bo'lsa. Mana shu e'tiroz o'zining bo'yini ko'rsatadi. Bittami, ikkitami, uchtami ko'payib boraveradigan bo'lsa, ana shu yerda muammo bor deyishadi. Misol uchun men oldimdan aytib kelaman sharhda. Noto'g'ri burchak zarbalari. Ko'pincha bo'ladi shunaqa. Misol uchun burchak zarbalarini noto'g'ri belgilab qo'yishadi. Shu gol bo'lsa nima bo'ladi deyman. 1-2 gol bo'lgandan keyin VAR'dagilar yoki VAR'ning yordamchilari ehtimol hakam bilan ishlashyapti. Ba'zi vaziyatlarda burchak zarbalarga imkon bermayapti. Noto'g'ri belgilab yuboryapti-da, keyinchalik ko'rib chiqib uni VAR'da ko'rishyaptimi yoki VAR'ni ko'rayotgan insonlardan signal olishyaptimi to'g'rilashdi. Chunki bu xatolar ko'paydi. Mana shunaqa noto'g'ri belgilangan burchak zarbalaridan gollar ko'p kiritildi. Shuni hisobiga 4 ta bor-ku VAR aralashadigan vaziyat. Ana shu 4 tani qo'shimchasiga burchak zarbasini ham qo'shish kerak deydi. Ishonchim komilki VAR hech qachon mukammal bo'lmaydi. O'sha sekund-sekundigacha to'g'rilab boraverishadi. Yana nimadir qo'shiladi, nimadir qo'shiladi va shularning ichiga boyaga o'sha Bernardo Silvani to'pni tashqaridan olib chiqqani qo'shilsa ham kerak. Bilmadim endi. Lekin keyingi o'yinga ta'sir o'tkazadi. Qanaqadir ruhiy tomondan ta'sir o'tkazadi. Qanaqadir hakamlar bitta gol qarzdor ekanliklarini his qilib harakat qilishadi, bilmadim. Buni bilmadim endi. Lekin undan keyin o'sha to'p yon chiziqdan chiqib ketgan to'pni mayli o'yinga kiritgandan so'ng qilingan ishlarga e'tibor qaratadigan bo'lsak, Real keyin to'pni olib qo'ygan. To'pni olgan futbolchi Manchester City futbolchisi borib gol urib kelganda ehtimol VAR ko'rib chiqishi jiddiylashardi. Lekin gap yana Real futbolchilariga kelib tushganligida. Real to'pni olib qo'ydi va fransiyalik futbolchi markazga kesib uzatdi. U yerda Rodri hamda Rodrigo turgan edi. Rodrigo'dan oldinga yetib kelib, Rodri topga egalik qildi va u yog'i bilasiz erkak yondagan va Kevin De Bruyne'ning goli. Braziliyalik futbolchi braziliyalik darvozabonga to'p kiritayapti terma jamoadoshiga va belgiyalik futbolchi belgiyalik darvozabonga gol uryapti. Bittasi hazil qilib yozgan ekan, boy Telegram kanaliga ham qo'ygan edim. Lunini qo'yinglar, ukrainalik futbolchini berib yubordi Arsenalga Manchester City deb. Xullas, gollar chiroyli kiritildi. Gollar haqiqiy mahorat evaziga kiritildi. Darvozabonlar ololmaydigan nuqtalarga yo'llandi. Ya'ni har bir darvozabonning o'ziga yarasha muammosi bo'ladi. Va bo'ydor bo'lsa ham darvozabonlar yerdan borgan to'pga egalik qilishga qiynalishadi. Ya'ni tushguncha ham qanaqadir mini millisekundlarni yo'qotadi va shuning hisobiga to'p darvozaga kirib ketadi. Teskarisi bo'lganida braziliyalik Ederson darvozasiga yo'llangan to'p havodan balanddan kiritildi-ku. Xuddi shunaqa zarba yo'llanganda Kurtua olib chiqardi deb o'ylayman. Kurtua olib chiqardi. Lekin Viniciusning zarbasi ham ideal chiqdi. Shuning uchun kimdir darvozabonlarni ayblayapti, xususan Edersonni ayblayapti, baribir liniyada turmaydi. Misol uchun Chuamining zarbasini qaytardi-da o'sha darvozabon havodan borgan to'pni. Lekin mana bu Kurtua darvozasiga yo'llangan to'p juda noqulay edi. Juda darvozabonlarga muammo tug'diradi. Shuning uchun endi Kevin De Bruyne yo'q. Undan oldin ham sinab ko'rdi. Undan oldin ham vaziyatlardan foydalana olmadi. Eng ko'p zarba yo'llayotgan futbolchi edi. Holland yaxshi ushlanganligi uchun Kevin asosiy hujumchiga, asosiy zarba beruvchiga aylanib qoldi. Birinchi aytib o'tdim. Eng zo'r to'qnashuv deb. Boyaga
Carvajal hamda Grealish ortasidagi to'qnashuvni. Chunki ular dastlabki 20 daqiqaning qahramoniga aylandi. Keyingi kutilgan videoda aytib o'tgan edik. Videoda emas, keyinchalik Telegram kanalda yozdim men. O'sha insiderlar o'yin boshlanishidan salonda xabar chiqarishdi. Men shunga e'tibor berib turdim. Rüdiger alohida Holland bilan o'ynadi. Hollandga qarshi kim o'ynaydi degan savol berilgan edi. Rüdiger o'zi futbolchiga personal o'ynash bo'yicha maestro. Ayniqsa o'sha finallarda, yarim finallarda dahshat o'ynab tashlaydi. Kevin De Bruyne'ga salom. Final Chelsea Manchester City o'yinida uni chiqarib yuborgan Rüdiger hisoblanadi. Germaniyalik futbolchi shunaqa o'ynaydiki, qoida buzmaydi, lekin ana shu qoida buzarlikni oldidagi turtinishlar bilan raqibni boshini og'ritib tashlaydi va Holland bugun Rüdiger tomonidan mahv etildi. Cho'ntagiga solib olib chiqib ketdi deymiz-ku. Ana shunaqa bo'ldi. Shuning uchun ham boshqa futbolchilar katta sahnaga chiqishlariga to'g'ri keldi. Holland katta o'yinlarning futbolchisi emas deya olmaymiz-ku, lekin bitta personal futbolchi qo'yilsa qiynalib qolishi aniq bo'lyapti. Keyingi o'yin ko'ramiz. Ko'ramiz qanaqa bo'lar ekan. Militao unga qarshi o'ynaydimi yoki Rüdigerni yana tushiradimi? Buni faqatgina ko'rishimiz mumkin. Carlo Ancelotti'ning ta'siri o'yin davomida unaqa sezilmadi. Zaxiradan tushgan futbolchilarda Chuamini'ni tushirdi. Endi kutilgan futbolchilarni almashtirdi. Asosiy tarkibni tushirganda ham biz Carlo Ancelotti'ning asosiy tarkibiga ajablanmadik. Shunaqa bo'lishi kerak edi. Militao yo'qligi uchun Rüdiger hamda Alaba juftligi ishlashi aniq edi va qanotga Kamavinga qo'yilardi. Ilojsizlikdan lekin Kamavinga qurolga aylanyapti. Men oldin ham aytib kelganman, mana shu chap qanot Realning baribir tirgagi hisoblanadi. O'sha Roberto Carlos davridan beri keyin Marcelo, Mendy ham yomon emas edi va hozirgi kunda Kamavinga o'sha tomonning mutlaq qiroliga aylanib boryapti va o'zi shundoq ham oldingi chiziqda Vinicius bor. Menga o'sha Zidane hamda Roberto Carlosning davrini eslatyapti. Chap qanotda juda yomon edi. Raul ham o'sha tomondan xavf tug'dirib turardi, yordam berardi ko'pincha. Xullas mayli, o'sha davrlarga qaytyapti. Kamavinga golli vaziyatda asosiy ishni qilib berdim. Pressingdan chiqib ketishda raqibni jazoladi. Va Manchester City'ning o'yiniga ta'sir qilgan holat, Pep Guardiola birorta futbolchi almashtirmadi. Uni shu almashtirmagani bilan menimcha o'yinni qutqarib qoldi deb o'ylayman. Ta'siri shu bo'ldi. Ya'ni ta'sir qilmaslik, aralashmaslik bilan ham ta'sir qilish mumkinligini ko'rsatdi. Hali ko'p keltiramiz bitta misolni. Germaniyalik o'sha Prussiya qirollaridan biri Mozart hamda Beethoven meni davrimda chiqqan deb maqtanganda xotini so'ragan ekan. Sen ularga umuman yordam bermaysan-ku, hech qanaqa dalda bo'lmagansan-ku deganda haligi qirol aytgan ekan. Zotan aralashmayman degan ekan. Aralashmasligimning o'zi, ularga xalaqit bermasligimning o'zi ijodda erkin yurishlarini ta'minlaydi degan. Ana shunaqa erkin ijodkor bo'ldi bugungi uchrashuvda Pep Guardiola. Aralashmadi birorta futbolchi uchun. Fodenlar ham tayyor edi bo'lmasa. Shu buzib qo'yaman u dedi, kalla qo'yaman u dedi. O'zining prinsipiga qarshi yurdi. Va bu ko'p ehtimol foyda keltirdi deb o'ylayman. Agarda almashtirganda nimadir buzilardi. O'sha o'tgan yilgi uchrashuvda Kevin De Bruyne'ni olib turib, nima qilib qo'yganini biladi haligacha esida. Bizning esimizdan chiqib ketishi mumkin, uning esidan chiqmaydi. Javob uchrashuvda balkim olib qo'yganda o'sha kalla qo'yishni bilmaymiz. Holland hamda Benzema yaxshi ishlandi bu uchrashuvda. Alohida futbolchilar qo'yildi. Benzema da imkoniyatlar bo'ldi, foydalana olmadi. Endi Holland hamda Benzema baribir javob o'yinida katta sahnaga chiqishsa kerak deb o'ylayapman. Bu safar esa men Guardiola Viniciusga biror bir futbolchi qo'ymaganini ko'rib ajablandim. Balkim o'tgan yilgi ssenariydan kelib chiqib, Kyle Walker unga munosib qarshilik ko'rsatadi deb o'yladi shekilli. Bunaqa bo'lmadi. Buning ustiga Vinicius ham bu safar aqlli o'ynadi, markazga ko'p ko'chdi. Shuni hisobiga gol ham urdi. O'sha paytda markazdan harakat qilib borayotgan edi. Kamavinga bu tomonni o'ziniki qilib olganligi uchun Vinicius o'rtaga ketdi. Va o'ng tomondagi Rodrigo'ning o'yini Real ustunlik qilishni boshlaganda ko'zga tashlana boshladi. Qiziq, Realning qurollari qiziq haligi. Bir eskicha qurollarga o'xshaydi, lekin juda xavfli. Qarshi hujumga tayinilganda Vinicius juda xavfli. Modrich chiqib ketishda xavfli, Kamavinga zo'r. Lekin pozitsion hujumlar tashkil etilayotgan paytda Benzema hamda Rodrigo fenomeni o'rtaga chiqadi.
Qiziq tomoni, qiziq tomoni, mana shu ikkinchi bo'limni Manchester City ehtiyotkorlik bilan boshladi. Ehtiyotkorlik bilan boshladi. Tushunib yetdi, qarshi hujumlar xavfliligini angladi Pep Guardiola va sekin-sekin to'pni raqibga berishni boshladi. Teng o'yin bo'layotgan paytda Realda ham hujumlar bo'ldi, Realda ham xavfli vaziyatlar bo'ldi. City himoyachilarini ba'zan sarosimaga tushib qolayotganligini ham kuzatdik. Va shu Real hukmronlik qilgan 15 daqiqa ichida Manchester City gol urdi. Boyaga pressing, to'pni olib qo'yish, pressing ikki jamoaning quroliga aylandi va raqibga to'p berilgan paytda, raqib ko'proq hujum tashkil etayotgan paytda, o'yin tizgini raqibda bo'lgan davrda gol urib ketishyapti. Juda bir-biriga o'xshash manzara guvohiga aylandik. Pep Guardiolaning ulg'ayganligi mana shu golda o'z ifodasini topadi. Keyin ehtiyotkorlik, ikki jamoa ham bir-biriga rozi bo'lib borgandek tuyuldi. Endi Real baribir uyda o'ynaganligi uchun bir-ikki vaziyatlarga ega bo'ldi. Zarbalar yo'lladi uzoqdan. Baribir Edersonni unaqa zo'r darvozabon deb hisoblashmaydi chog'i, uzoqdan zarbalar bo'laverdi. Endi javob o'yini 0 dan boshlanadi hammasi. Zo'r tomon. Bir-bir bo'lib borayotgani zo'r bo'layapti. Biz bu uchrashuvda biror bir jamoa 2-0, 3-0 hisobini yutib qo'ysa, maza qilmasdi keyingi o'yindan. Bir-bir bo'lib borayotganligi odamga zavq ulashadi. Yana bir to'qnashuvdan biri bu uchrashuv davomida ko'p kuzatilgan manzara. Ilkay Gundogan hamda Toni Kroos bir-biriga nisbatan qo'polliklar ishlatishgani 8-chi raqamlar o'rtasidagi duet va endi bitta narsa bo'ladi, do'stlar. Hozir Ilkay ketishga tayyorgarlik ko'ryapti, kayfiyatan. Toni Kroos yana shartnoma imzolayapti. Keyingi mavsumga qolajak, menimcha. Keyingi uchrashuvgacha dam beradi. Mana bu Kroos hamda Modrichlarga dam beradi. Modrič, bilmadim, jarohatdan keyin mana shunaqa o'ynashi fantastika, fantastika. O'sha golli epizodda ham asosiy ishni qilib berdi va juda ko'p hani soğuk baş bilan pressingdan chiqib ketayotganini ko'rib turib, hakikaten monster deb yubordi odam. Endi keyingi o'yinda menimcha favorit hech kimga foiz bilan Realga aylanyapti. Nimaga deyman, tushuntiraman. Tushuntiraman, yozib tashlamanglar. Nega endi oldingi videoda sen bunaqa degandingku? Endi men aytgandimki, o'sha oldingi videoda sal oldingi hani perimotga qilsangiz bittalik uchrashuv bo'lganda, final o'yini bo'lganda men Realni favorit derdim. Ana shu final endi Etihadda bo'ladi. Bittalik o'yin. Hammasi 0 dan boshlanadi. Hech narsa hal bo'lmagan. Va bu juda xavfli. Hatto Etihadda muxlislar, raqib muxlislari qarshisida bo'layotgan bo'lsa ham Realga farqi yo'q. Qarshi hujumi bo'ladi, so'nggi daqiqalari bo'ladi va oraliqda Manchester City istasin, istamasin milliy chempionatda kurash olib borayotganligi uchun bitta o'yin o'ynaydi bari. Bitta o'yinda tushadi. Real esa mana shu o'yingacha Manchester Citydan farqli ravishda bitta finalni o'tkazib kelgan edi. Asasuna bilan katta o'yinni o'tkazdi. Bari futbolchilarga ruhan ta'sir o'tkazadi, jismonan ham. Shunaqa o'yinni o'tkazib kelib, Man City bilan bir-bir qilib olganligi aslida foydasi deb o'ylayman. Shuning uchun kichkina foiz bilan bir 49 ga 51% bilan Real nisbatan favoritchaga aylanyapti. Qizig'i voqealar rivoji o'zgarib ketdi. Haligi ikkitalik o'yindan endi bittalik finalga o'tdik. Bittalik o'yinga o'tdik. Ana shuni final deb tushadigan bo'lsa, rostdan ham bir ispan futboli mutaxassisi boya yozganimda aytdi-da, men shu fikrga qo'shilaman. Manchester Cityning himoyasida o'ynayotgan futbolchilarning aksari final ko'rmagan yigitlar. Ya'ni finalda o'ynamagan. Hattoki Realga kelgan Rüdigerlar ham final ko'rgan, finalni yutib olgan futbolchilar. Mana shunisi hal qiladi deb aytib o'tdi va men ham qo'shildimki, o'sha bittalik uchrashuv final o'yini deb qaralganda Manchester City futbolchilarida kichkina titrash bo'ladi. Uda Arsenal Manchester Cityning oldida ozgina bir silkingan bo'lsa, Cityda ham mana shunaqa silkinish bo'ladi. Faqat o'sha dastlabki daqiqalarda Real shunaqa o'ylayapmanki, bosim o'tkazadi deb o'ylayapman. Chunki bugun Ancelotti uchrashuvni ko'rib turib, ba'zi joylarda omad kulib boqqanini ham e'tirof etadi-da. Barcha murabbiylar boshqacha ko'rishadi. Ular haddan tashqari dastlabki 20 daqiqada Manchester City o'yinni o'ziniki qilib olganligi, bemalol
ichkariga ichi kirib borganligini bu yaxshi signal tariqasida ko'rmaydi. Hozir bir-biridan keyin aytyapmiz, lekin Ancelotti uchun bu juda xavfli. Keyingi o'yinda bittasi gol bo'lib qolishi mumkin. O'sha gol bo'lib qoladigan bo'lsa, hammasi teskari bo'lib ketadi. Manchester City hozir himoyaga yotib ham qarshi hujumlardan zo'r foydalanyapti. Faqat o'sha rolga tushmadi xolos. Birinchi bo'lib gol urmaganligi boisidan. Endi birinchi bo'lib gol uradigan bo'lsa, Real qiyin vaziyatga tushadi. Pozitsion hujumlarda Qirollik klubi vakillari unaqa maqtana olishmaydi. Qarshi hujumlar qurol. Shuning uchun bizni javob uchrashuvi bir boshqacha final darajasida kutib turibdi. Finallaringiz kutib turibdi. Mana shu hozircha ko'rganlarim, kuzatganlarim, zaxiradan tushgan futbolchilar unaqa qo'shmadi. O'sha asosiy figuralarni aytib o'tdim. Kutilgan futbolchilar katta sahnaga chiqishdi. Benzema hamda Holanddan tashqari unaqa emasdi. Endi bugun xudo xohlasa Milan derbisi bo'lib o'tadi. Mana bu uchrashuvni o'ziga yarasha bir ruhiyati bor. Manchester City tizimli jamoalarining cho'qqisi, shaxsiyatlar jamoasining cho'qqisi bilan o'ynayotgan bo'lsa, bu tomonda Milan hamda Inter bir shahar jamoalari bir stadionda o'yin o'tkazishadi. İkide stadion ham mesela Liverpool bilan Everton chiqib qolsa ham parkni aroqqa o'tib keladi. Bu yerda park ham yo'q. Bitta stadionda ikkita uchrashuv bo'lib o'tadi. Va yaxshi tomoni o'sha 2003-yilni ko'pchilik eslaydi. Boshqasida boshqa 2005-yilda adashmasam yana uchrashgan bular play-offda, lekin unda bittasi g'alaba qozonib, ko'proq gol urib turib keyin bosqichga chiqqan. Lekin unisi komediya bo'lgan, bilasiz, 1-1, 0-0 mehmonda urilgan gol evaziga Inter yutqazib qo'ygan edi. Milan finalga chiqib turib, finalda ham 0-0 o'ynab, penaltilar seriyasida Sheva, Shevchenko jamoadoshlari yutib ketishgan edi. Hozir unaqa bo'lmaydi, chunki mehmonda urilgan gol qiymati yo'q. Qiymati yo'q, shuning uchun juda ko'p taxmin bildirayotgan mutaxassislar Interning imkoniyati yuqoriligini aytishyapti. Va mana shu joyda Inter Manchester Cityga o'xshab ketayotganligini aytishimiz kerak. Foiz 70ga 30 edi. O'sha tahlilchilarningini ko'rgan. Menga o'xshab turib 45 ga 55 deyishmadi. 70 deb yuborishdi Manchester Cityga. Kulganim juda 70 mas edi deb. Bunda ham 68 mi shunaqa edi. 68 ga 32 bo'lib turibdi. Men juda katta Interga berib yuborishgan. Mana shu yerda Milan hamda Real o'xshashligi, Inter hamda Manchester City o'rtasidagi o'xshashlik yuzaga chiqadi. Chunki Milan garchi tarkibi unaqa kuchli bo'lmasa ham va Chempionlar Ligasini yutgan yigitlardan silsila uzilmasdan kelmayotgan bo'lsa ham, uzilgan bo'lsa ham o'rtada, lekin aynan bittalik uchrashuvda Pioli va Milan, ko'proq Pioli emas, Milan xarakteri xuddi Realga o'xshab turib katta sahnaga chiqishi mumkin. Ya'ni o'yin tomonlama Inter kuchli, buni hamma e'tirof etyapti, lekin xarakter, DNK yana shunga o'xshash sifatlar bilan Milan katta sahnaga chiqishi mumkin. Na qadar o'xshasa. Shuning uchun bu tomondan Manchester City Realdan kim chiqishdan qat'iy nazar, narigi tomondan borku teskarisi chiqsin deyman. Haligi to'k chiqishi uchun plus bilan minus o'ynash kerak. Deylik Manchester City bu tomondan chiqsa, Real muxlislari yozmay turinglar, Realni ham aytaman hozir. Manchester City chiqsa, narigi tomondan Milan chiqsinki, Milan xarakter ko'rsatishda Realga o'xshab turib raqobat taklif etib beradi. Yoki finalga Real chiqsa, narigi tomondan Milan emas, balki futbol o'ynashi mumkin bo'lgan, ko'proq hujumkorlikka e'tibor qaratadigan, taktik ko'rsatmalar tomonidan kuchliroq bo'lgan murabbiyning Interi chiqsin degan bo'lar. Eslab qoldingizda Inter Real yoki City Milan. Carlo Ancelotti istaganidek agar Real hamda Milan chiqadigan bo'lsa finalga ko'raveringda tomoshani. Endi bu yerda Real haddan tashqari favorit bo'lib ketadi. Kutamiz ana shu o'yindan keyin ham e'tiboringizga bitta video taqdim etiladi. Bir-birini haddan tashqari biladigan jamoalar bo'lib ham Italiya klublari o'sha Italiya rejimini yoqib olishadi, ishoning. Juda himoyaga yotib olishsa ham kerak, lekin Inter dastlabki daqiqalardan hujumkor futbol ko'rsatadi. Va Milan birinchi bo'lib Realga o'xshab turib gol ursa ajablanmaymiz. Hozircha shu, salomat bo'ling, ko'rishguncha.